Assalomu alaykum, yaqinlar, birodarlar, yaxshimisizlar? Ishdagilar charchamay ishlayapsizlarmi? Damdagilar yaxshi dam olyapsizlarmi? Nexia ishqibozlari uchun, akalarimiz uchun, yaqinlarimiz uchun holati yaxshi, идеальный holatda, почти yangiga tortadigan Nexia'ni sizlarga tanishtiraman. Tanishtirishdan oldin iltimos qilardim, yaqinlarimiz, bir dona like bilan поддержка qilib yuboring, iltimos qilardim. Kanalimiz rivojlanishi uchun hissangizni qo'shing. Ehson sevar yaqinimsiz-u, bitta ehson bilan qo'llab yuboring. Alloh sizni ishlaringizni rivojini bersin. Biz doim xizmatingizda bo'lamiz. Xo'p, yaqinlarimiz, 2012-yilda ishlab chiqarilgan стальной цвет dagi Nexia'mizni ko'rsatadigan bo'lsak, краска si абсолютно top toza. Akamizga мойка qilmang dedim, holatiga olaman dedim. Boricha ko'rsatamiz dedim. Haligi kadrga zo'r chiqishi uchun идеальный chiqsin degan narsani qilmaylik dedim. Yomg'ir yog'di, yomg'irdan keyin bo'lyapti, yaqinlarimiz. Kechqurun yomg'ir yoqqan. Xo'p, краска si идеальный toza, bemalol siz olib kelib ko'rsatib olsangiz bo'laveradi. Balon holatlari yaxshi holatda. Yana ancha yursangiz bo'laveradi. Mana, yaqinlarimiz, крыло larni o'zi gapirib turibdi mana. Qanaqaligini mashinani. Крыло larni o'zi yaltirab toza turibdi. Sepilmagan, boshqa bo'lmagan. Xo'p, mana hamma balon bir xil holatda. Краска haqiqatda toza. Пробег iga вообще maza qilib. Endi to'g'ri, чехол iga oldi holati идеальный holatda ekan. Borini ko'rsataman. Orqada bir ikkita пятно lar bor ekan. Endi o'zingiz uchun bitta чехол taqib yuborsangiz ham bo'laveradi. Xohlasangiz химчистка qilib berishaveradi. Qilib bering deydigan bo'lsangiz. Xo'p, mana, yaqinlarimiz, salon holatlari ko'raverasizlar. Mana burchaklari. Hech qanaqa kaltagi yo'q, boshqasi yo'q. Yaqinlarimiz. Orqadan ko'rinishdan ko'rsatadigan bo'lsak, mana. Mana eshik holatlari. Yoqilg'isi, xo'p, gaz ballonlar o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana orqadan ko'rinishlari. Oldi orqa печать, xudo xohlasa, mana uyaltirmaydi. Mana, yaqinlarimiz. Bu gapni ochig'i, Sarvar aka Nexiachi. Misol uchun eli haqni o'sha bozorni narxida chiroyli qilib narx qo'yyapmiz. Doim yaxshi Nexialarni sotamiz, akalar. Bu akamiz, to'g'rirog'i sotamiz deb o'zim ham qo'shib o'tib ketmay. Mana orqadan ko'rinishlari. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, пробег i, aka, oldini ochib yuboraylik a. Пробег i atiga 106 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Bemalol ustingizga ko'rsatib olsangiz bo'laveradi. Ходовой часть lari yaxshi, коробка holatlari yaxshi. Motor 1.6 Dons bo'ladi. Xo'p, ochib ko'rsatadigan bo'lsak, mana yaqinlarimiz, подрамник lari. Dokumentlariga keladigan bo'lsak, mana, akalarimiz, 1.6 motorda усилитель lari yechilmagan, oldi orqa печать, xudo xohlasa. Maqtorma, maqtorma deb yomon asabga tegyapsanlar lekin. Negativchilar. Mazani qochiraman o'sha bo'lsam, yomon issiq bo'lyapti. Mana shu issiqni kunida-da aka, asfalt qanaqa isiydi? Tuxumdek qaynatadi. Tuxumdek qaynatadi. Oyoq kiyimini yechtirib, jonglyor qildiraylikmi? O'tirgizish kerak. O'tirgizish kerak, a? Yo bo'lmasa kapotga o'tirgizish kerak. Negativchilar olmay, yorib yuboryapsizlar. Boricha yaxshi mashinani ko'rsatadigan bo'lsam, haligi pul sanab berolmaydiganlar boru, gapiraveradi-da. Puli yo'q, просто kommentariyani loylatib ketadi. Puli bor odam o'zi mashinani qanaqaligini bilib, sekin aloqaga chiqib, ishini bitiraveradi. Negativ bo'lmasa ham bo'lmaydi ammo bir tarafdan, to'g'ri. Ko'p gapirmayman-da. Motor holatlarini ko'rsatdim, oldi orqa печать, Nexia идеальный holatda, yaqinlarimiz. Narxi akamizni ag'idan o'tdim, bag'idan o'tdim. Sizlar uchun реальный narx, генеральный qilib beraverar ekanlar. Dokumentni xudo xohlasa chiroyli qilib, kelishilgan holda u ag'iga ham bag'iga ham kunaverar ekanmiz. Xo'p, Namangan Popda turibdi bu mashinamiz. Narxi 4,5 mingdan o'tib beraylik, aka. Sarvar aka. Ko'p basa 4,5 ming dollardan o'tib beramiz. Nexia'ni bilgan biladi, yaqinlarimiz. Videoni shu joygacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Like bilan поддержка qilib keting, yaqinim. Like bilan поддержка qilib keting. Joningiz sog' bo'lsin. Doim hamma kuzatuvchilarimizga bundan-da zo'r mashinalarni olib minishingni Alloh o'zi nasib ro'zi aylasin. Печать mashina doim 300 dollar qimmat yuradi. 300 dollar qimmat yuradi. To'ppa to'g'ri gapingiz. Ayniqsa toza bo'lgandan keyin пробег ida hamma gap aka. Пробег ida hamda. Пробег i ham идеальный, o'sha o'zini holatidagi haloli pokini aytdik. U ekan, bu ekan deyishga shoshilmaylik. Pastga nomerlarni qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqarasizlar. Namangan Pop xizmatinglardaman. Like bosgan qo'llaring почка-почка dollarlarni sanasin.